Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Avto ishlab chiqaruvchilar bo'lmish Qozog'iston va O'zbekiston nafaqat raqobatchilar balki hamkorlar bo'lish ham mumkin. Qozog'istondagi ommaviy axborot vositalarida har ikki mamlakat avtosanoatini solishtirilib, ayni paytdagi vaziyat va istiqbollar haqida fikr yuritildi. Markaziy Osiyoda avtomobil sanoati Qozog'iston va O'zbekistonda mavjud. Shu sababli Osiyo bozorlari uchun asosiy kurash mintaqaning shu ikki davlati o'rtasida bo'lib o'tadi. Respublikalardagi bu soha nechog'lik muvaffaqiyatli ekanligi o'rganishga loyiq masala. Boz ustiga Toshkentga ham Ostonaga ham bu sohada bir-biriga ko'rsatishi mumkin bo'lgan narsalar bisyor. O'zbekiston avtosanoatidan nimalarni o'rganish mumkin? Birinchidan, uzoq muddatli rejalashtirish omili. O'zbekistonda avtomobilsozlik sanoati o'zi alohida soha qilib ajratilgan va strategik muhim soha statusiga ega. Shu sababli Toshkent bugun avtomobilsozlik sanoatini 2030-yilgacha rivojlantirish strategiyasini amalga oshirmoqda. Qozog'istonda avtosanoat yanada keng miqyosli loyihalarga integratsiya qilingan. Agar u avvalgi 2010-2014-yillarda mashina sozlikni rivojlantirish dasturi doirasida rivojlangan bo'lsa, keyinchalik jarayon 2015-yilgacha bo'lgan transport strategiyasi, ya'ni nafaqat avtomobil sozlik, shuningdek temir yo'l, shahar, yo'lovchi, havo va suv transportlarini qamrab olgan loyihani hisobga olib rivojlana boshladi. Shundan so'ng avtomobil sozlik sanoati Qozog'iston Respublikasining 2015-2019-yillarda sanoat innovatsion rivojlantirish dasturiga bir element sifatida qo'shildi. Ikkinchidan, ishlab chiqarishni mahalliylashtirish, lokalizatsiya darajasining pastligi. O'zbekistonda avtomobil butlovchi qismlarini ishlab chiqaruvchi o'nlab korxonalar tuzilgan. Bugungi kunda detallarning 60%ga yaqini mamlakat ichida tayyorlanmoqda. Qozog'istonda esa bu ko'rsatkich 2 barobar kam, 33%. Bugun O'zbekiston avtomobil sozlik sohasi o'z avtosanoat tarkibiga kiruvchi 200 dan ziyod korxona va tashkilotlarni qamrab olgan. Bundan tashqari kompaniya tarkibiga butlovchi qismlar ishlab chiqaruvchi 25 ta yirik va 160 dan ziyod mayda ishlab chiqaruvchilar kiradi. Uchinchidan, avtosanoatning turdosh sohalarga ijobiy ta'siri. Ma'lumki, avtomobil sozlikning rivojlanishi iqtisodiyotning boshqa sohalarga multiplikativ ta'sir o'tkazadi. Masalan, avtomobil sanoatida birgina yangi ishchi o'rinning yaratilishi turdosh sohalarda 3tadan 11 tagacha yangi ishchi o'rinlarning yaratilishiga sabab bo'ladi. Gap metallurgiya, kimyoviy, tekstil sanoatlari, shuningdek ehtiyot qismlari ishlab chiqarish, transport va xizmat sohasi haqida bormoqda. Buning oqibatida ikki respublika o'rtasida aholini avtomobil sozlik sanoati korxonalariga jalb qilishda katta farq yuzaga kelgan. Ayni paytda O'zbekistonda bu sohada 27 ming kishi mehnat qilmoqda. Qozog'istonda bu ko'rsatkich 18 ming kishini tashkil etadi. To'rtinchidan, milliy avtomobillarning o'ziga o'xshash xorijiy foydalanilgan avtomobillarga nisbatan raqobat bardosh emasligi. O'zbekistonda shu paytgacha eksportning asosiy qismini eskirgan modellar: Nexia 1984-yilgi Opel Kadett o'xshashi, Matiz 1982-yilgi Suzuki Alto asosida yaratilgan tashkil etardi. Qozog'istonda bu Lada 4x4 Niva 1977-yilgi VAZ 2121 bazaviy modeli va Lada Granta originali 2011-yilda ishlab chiqarila boshlangan. Beshinchidan, milliy avto ishlab chiqaruvchilarni kompleks himoya qilish. Agar Qozog'istonda avtomobil olib kirish Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi texnik reglamenti bilan cheklangan bo'lsa, O'zbekistonda olib kirilayotgan avtomobil narxining 50-100% miqdorida orasidagi boj joriy etilgan. Bir tomondan bu yaxshi, chunki davlat shu yo'l bilan milliy avto ishlab chiqaruvchilarni himoyalamoqda. Ikkinchi tomondan, avtomobil sozlarida tashqi raqobat bo'lmagach, ichki bozorda o'zi istagan narxlarni joriy etish uchun real imkoniyat paydo bo'ladi. Bu yerda davlat, bu O'zbekistonga ham Qozog'istonga ham taalluqli, avtomobilning potensial xaridorlari bo'lmish oddiy fuqarolarni emas, milliy avto biznes manfaatini himoya qila boshlaydi. Ishlash uchun yo'nalishlar. Bugun har ikki respublika o'z milliy avtosanoatini rivojlantira turib, qo'shnilarini savdo bozori sifatida ko'rib, o'z o'rnini egallashga harakat qilmoqda. Lekin bitta muammo bor. Tojikiston va Qirg'iziston ma'lum moliyaviy iqtisodiy muammolari sabab Toshkent va Ostonaga bunday imkoniyatlarni taqdim eta olmaydi.
Boshqa yaqin qo'shnilar Rossiya va Xitoy ham milliy ham xorijiy avtomobillarni o'zida ishlab chiqarib, avtomobil sozlik sanoatini puxta o'zlashtirib olishgan. Kamiga ular ham avtomobil eksport qilishadi. Har ikki davlat Markaziy Osiyoda o'z avtomobillarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishgan. Bu tomondan qaralganda Qozog'iston va O'zbekiston uchun ushbu sohada ikki tomonlama hamkorlik qilish, shuningdek o'z mahsuloti oqimini ichki bozorga yo'naltirishda ma'lum bir taqsimotga amal qilish zaruriyati paydo bo'ladi. Biroq o'zbek avtomobil sozlari uchun asosiy eksport yo'nalishi hamon Rossiya va Qozog'iston bo'lib qolayotgan esa-da, Qozog'iston uchun o'zbek bozori hamon yopiq. Yo'q, formal jihatdan u ochiq, biroq import avtomobillar uchun joriy qilingan bojxona yig'imlari ularni o'zbek avtobozorida raqobatbardosh bo'lishga yo'l qo'ymaydi. Ichki bozorlar tilga olinsa, aksariyat qozog'istonliklar uchun tanganing devalvatsiya qilinishi oqibatida yangi avtomobil xarid qilish ushalmas orzu bo'lib qolmoqda. Mashinalar parkining ahvoli ham bundan dalolat berib turibdi. Masalan, 12 yildan ziyod foydalanilayotgan mashinalar soni Qozog'istondagi mashinalar umumiy sonining 80%ini tashkil etadi. Qozog'iston avtoparki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va MDHdagi eng eskisi hisoblanadi. Biroq davlat Arab davlatlarida muvaffaqiyatli tarzda amalga oshirilayotgan trade-in dasturini kuchga kiritsa, imtiyozli kreditlash va boshqa tashabbuslarni ko'rsatsa, milliy avtosanoatda rivojlanish uchun yangi rag'bat paydo bo'ladi. Bu iqtisodiy bo'hronga qaramasdan sekin o'sishda davom etayotgan O'zbekiston avtobozoriga ham taalluqli. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.